там будет самолет, короче, с 1 июня. Attraksionlar, muzqaymoq va albatta asfaltdagi rasmlar. Qozog'istonliklardan ko'pchiligi mazkur bolalar bayramini ana shu narsalar bilan birga tasavvur qiladi. U bizning taqvimda o'z o'rnini topgan. Yozning birinchi kuni, uzoq kutilgan ta'tilning ilk kunida respublika bo'ylab bolalarni himoya qilish kuniga bag'ishlangan yuzlab tadbirlar o'tkaziladi. Shuning uchun ham tantana sababchilari yilda kamida 2 marta quvonish uchun imkon bor. Assalomu alaykum. Men Yaroslav Burbukinman. 11 yoshdaman. Qozog'istonning Nursulton shahridanman. Hozir qo'shiq aytib beraman. Nursultonlik 5-sinf o'quvchisi Vyacheslav Burbukin darsdan tashqari vaqtida nimalar bilan shug'ullanishini belgilab olgan. U xalqaro tanlov uchun qo'shiq yozish bilan band. Vokal bu bolakay uchun shunchaki yermak emas, butun boshli falsafa. 7 yoshligidan o'z oldiga aniq maqsadlar qo'ygan. Shundan buyon uning har bir kuni daqiqasiga qadar taqsimlangan. Yulduzlar qatoriga chiqish niyatida qo'shiq kuylayman. Jahon e'tirof etgan xonanda bo'lishni maqsad qilganman. Uyg'onganimdan so'ng darhol nonushta qilaman, keyin vokal mashqlari bilan shug'ullanaman. Qo'shiqlar kuylayman, keyin tashqariga chiqib sayr qilaman. Soat 2 da yana vokal bilan shug'ullana boshlayman. Распеваюсь, песни пою. Ну и потом выхожу погулять, потом наступает 2-й час дня, и я опять также распеваюсь. Bunday kun tartibida vokal darslari juda muhim. Yaroslav dars olish uchun yosh bastakor Azat Usmanov darslariga qatnaydi. Я увидел в Ярике. Ярик va uning ota-onasi ko'zlarida shunday ishtiyoqni ko'rdimki, darhol rozi bo'ldim. Ular bola o'qib o'rganishini, o'sishini juda istardi. Shundan keyin Ярика murabbiylik qila boshladim. Наша семья сама по себе очень музыкальная, мы много слушаем. Oilamizda musiqa, qo'shiqlarni bajonidil tinglaymiz. O'zimiz ham ko'pincha ashula aytamiz. Dadam, ikki katta qizi musiqa maktabini yakunlagan. Shunga ko'ra oilamizda musiqa, kuy-qo'shiq qadrlanadi. Otam Magomayev qo'shiqlarni xuddi o'zi kabi ijro etardi. Yaroslav tinglab yurib o'rganib olgan. Bir tadbirga borgandik. Bolam hali 2 yoshda edi. U qo'liga mikrofonni oldida tug'ilgan kuning bilan qo'shig'ini aytib berdi. Atiga 2 yoshda. Hammamiz hayratdan qotib qoldik. Uning shunday qobiliyati borligini hatto o'ylab ham ko'rmagan ekanmiz. So'ng u turli qo'shiqlarni bir zumda yodlab olishi va xuddi o'zidek takror ijro etishini ko'p kuzatadigan bo'ldik. Вот, и с тех пор мы как бы стали замечать, что любые песни он быстро запоминает, повторяет и все поет. Hatto 1 iyun kuni ham Yaroslavning onasi odatda dam olmaydi. Bu kun ular uchun har safargidek tashvishlarga to'la. Tongdan to oqshomgacha u farzandining prodyuseri, tanqidchisi, ayni vaqtda sahnada ham, hayotda ham himoya qiladigan va o'rgatadigan eng yaqin odami. Repertuar tanlash, turli tanlovlar to'g'risida ma'lumot to'plash Tatyana xonim zimmasida. Творческие дети, люди вообще сами по себе, они люди настроения. И мы создаем атмосферу для этого. Ijodkor odamlar ham, bolalar ham odatda kayfiyatga beriluvchan bo'ladi. Shuning uchun kayfiyati joyida bo'lishi, vaqtida sayr qilishi, vaqtida ovqatlanishi uchun sharoit yaratamiz. Farzandimiz atrofida ijobiy hissiyotlar chambarini yaratishga intilamiz. Zero u yaxshi narsalar yarata olishi uchun o'zaro hurmat, tushunish, ezgulik kabi narsalar juda muhim. Salbiy hissiyotlar ovozi, kayfiyati, ijrosiga juda yomon ta'sir ko'rsatishi mumkin. Psixologlar bola muvaffaqiyatga erishishi yoki erisha olmasligi ota-onaga ham bog'liq ekanligini ta'kidlaydi. Farzandini kuzatgan ota-ona u aynan qaysi kasb bilan shug'ullangani ma'qulroq ekanligini ayta oladi. Masalan, u hissiyotlarga juda boy rasmlar chiza oladi. Shunga ko'ra bolada qandaydir qobiliyat borligini taxmin qilish mumkin. Bunday paytda uni badiiy san'at maktabiga yetaklab borish juda muhim bo'lishi mumkin. Farzandiga muntazam e'tibor qaratadigan ota-ona uning xavfsizlik hissini ta'minlaydi. Bu esa atrofdagi dunyoni o'rganish va yanada rivojlanish uchun juda zarur. Успешными, наверное, счастливыми будут те люди, которые... Tashabbus ko'rsatishga layoqatli shaxslar orasida muvaffaqiyatli va baxtli odamlar ko'proq uchraydi. Qo'l qovushtirib o'tirganicha nima qilishimni aytib beringlar deydigan, buyruqqa mahtal bo'lganlar, nimadir yuz berishini kutadiganlar orasida emas. Albatta, jamiyat uchun bunday odamlar ham kerak, ammo axborot asrida faol va mustaqil shaxslarga talab ancha katta. Agar bola shunday fazilatga ega bo'lsa, qaysi yo'nalishdan borsa ham unga hamrohlik qilish lozim. Zero dunyoga kelgan har bir bolada atrofga qiziqish bo'ladi. Biz esa ana shu ishtiyoqni qo'llab-quvvatlashimiz kerak.
Charchasang biroz yotib ol, ammo bunday qilsang hech qachon chempion bo'la olmaysan. Bu harakatga chorlovchi rolik muallifi poytaxtdagi 6-sinf o'quvchisi Hasanali Shoqanov. U 7 yoshidan karate bilan shug'ullanadi. Shundan buyon biror mashg'ulotni o'tkazib yubormagan. Mening fikrimcha, karate tarbiya vositasi. Birinchi navbatda tarbiya, ikkinchidan ruh quvvati va boshqa jihatlari bor. Остановились 7 лет, там вообще пришел маленький, такой худой, хрупкий. Hasanali 7 yoshida bizga kelganida ozg'in, nozik yigitcha edi. Birga shug'ullana boshladik. Birinchi bellashuvlardanoq u nazarga tushdi. Yaxshi ko'rsatkichlarga erisha boshladi. G'alabalariga erishdi. So'ng yakka tartibda shug'ullana boshladi. Endilikda Qozog'iston birinchiliklarida g'alaba qozonmoqda. O'ylaymanki, tez orada xalqaro bellashuvlarda muvaffaqiyatli qatnasha boshlaydi. U kelajakda jahon chempioni bo'lishiga, yurtimiz bayrog'ini ko'tarishga ishonaman. В дальнейшем, в будущем, считаю, он может взять чемпионат мира и поднять наш казахстанский флаг вверх. Hasanali sport mashg'ulotlarini ta'lim jarayoni bilan muvaffaqiyatli uyg'unlashtirib kelyapti. Onasining aytishicha, bola ancha jiddiy va intizomli bo'lishni o'rgandi. Kechikishni, va'dasini bajara olmay qolishni sira yoqtirmaydi. 5 yil начала возить его пара. Aslini olganda Hasanali 5 yoshidan turli to'garaklarga qatnagan. Xokkey, futbol, boks, kurash birortasini chetlab o'tmadi. Deyarli hamma to'garakka qatnagan. 7 yoshida karate to'garagiga bordi. Unga juda yoqdi. Shu yerda qoladigan bo'ldi. Jamoaviy sport turlaridan aksariyatida qatnashgan bo'lsa-da, karateda u o'z jamoasini, do'stlarini topdi. Umuman olganda mashg'ulotlar ertalab 4 da boshlanadi va 6 da tugaydi. Hasanali 3:30 da uydan chiqadi va soat 7 da mashg'ulotdan qaytadi. Mashg'ulotga birinchi bo'lib keladi, lekin eng oxirida ketadi. 7:00 отсюда. Последний выходит, первый заходит. Hasanalini muntazam tatamida shug'ullanishga majburlayotgan narsa bolalikdagi orzusiga erishish ishtiyoqi. Men 16 yoshga to'lmaganlar orasida Qozog'istondan chiqqan birinchi jahon chempioni bo'lishni istayman. Bunga erishish uchun juda ko'p mehnat qilish lozim. Ну вот посмотрите, примеры такие интересные. Наш космонавт Айдын Айымбетов, да? Он ведь в детстве посещал кружок. Qiziqarli ibrat namunalari juda ko'p. Kosmonavtimiz Aydin Ayimbetov bolaligidan Taldiqo'rg'on shahridagi texnik ijodiyot stansiyasidagi kosmonavtika to'garagiga qatnagan. So'ng kosmonavt bo'ldi. Fazogir sifatida Nursultondagi o'quvchilar saroyida kosmonavtika to'garagi mashg'ulotlarini olib boradi. Bunday misollar kam emas. Atrofga nazar solsangiz, ko'pchilikdan qaysidir to'garakka qatnaganmisiz, darsdan tashqari mashg'ulotlarga borganmisiz deb so'rasangiz, ha deb javob beradiganlar anchagina topiladi. Bolalar bunday maskanlarga qiziq bo'lgani uchun boradi. O yerdan ko'ngli bo'lib qaytadi. Ushbu maskanlarda bolalar iqtidori rivojlanadi. Там развиваются способности детей. Ta'lim a'lochisi Raisa Petrovna Sher ko'p yillar davomida Ta'lim va fan vazirligi qoshidagi Bolalar huquqlarini himoya qilish qo'mitasiga rahbarlik qilgan. Hozir u vazir maslahatchisi Xalqaro bolalarni himoya qilish kuni qanday paydo bo'lgani haqida hikoya qiladi. Еще в далеком 1949 году когда-то Международная демократическая федерация женщин на одной из своих специальных сессий. Ko'p yillar muqaddam 1949-yilda Xalqaro demokratik ayollar federatsiyasi o'zining maxsus sessiyalaridan birida har yili bolalarni himoya qilish kunini o'tkazib borishini e'lon qildi. Bu tashabbus ko'p o'tmay Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan qo'llab-quvvatlandi. Bundan tashqari BMT o'z faoliyatidagi asosiy yo'nalishlardan biri bolalar huquqlarini himoya qilishdan iborat bo'lishini e'lon qilgan. Bu esa juda muhim. Bolalar kuniga qaytadigan bo'lsak, shuni ham aytish lozimki, birinchi marta Xalqaro bolalarni himoya qilish kuni 1950-yildan 70 yil muqaddam. Tasavvur qilyapsizmi? Вот, возвращаясь к этому празднику детскому, я хочу сказать, что впервые Международный день защиты детей был проведен в 1950 году. Это ровно 70 лет назад. Представляете? Raisa Petrovna aytishicha, bolalarga bag'ishlangan bunday bayramni tashkil etish tashabbusi 2-chi jahon urushi bilan bog'liq. O'sha yillarda sayyoramizda voyaga yetmagan bolalar ahvoli juda og'ir bo'lgan. Ularning ko'pchiligi uy-joyidan, ota-onasidan ayrilgandi. Ko'chalarda yashayotgan, tilanchilik qilayotgan, o'g'rilik bilan kun kechirayotganlari juda ko'p edi. Qanchadir bola ochlikdan, yana qanchasidir turli kasalliklardan jon berardi. Bunday vaziyatni o'zgartirish uchun bunga befarq bo'lmagan odamlar darhol harakat qilishi zarur edi. Задают вопрос, от кого мы защищаем детей, день защиты детей. Но на самом деле цель этого мероприятия.
Bu bayram nima uchun o'tkazilardi? Ko'pincha biz bolalarni kimdan himoya qilamiz degan savollar tug'iladi. Mazkur tadbirdan maqsad barchaning davlat tashkilotlari ham, jamoat tashkilotlari ham, hukumatga bog'liq bo'lmaganlar, biznes doiralar e'tiborini bolalar muammolariga qaratish bo'lgan. Bunday muammolar esa oz emasdi. Неправительственный сектор, бизнес-сообщество. Ну, абсолютно всех к вопросам и к проблемам детства. А их у нас достаточно еще много есть. Nima uchun bolalar kuni 1-iyunda nishonlanadi? Internet manbalarida bunga javob topish mumkin va bu kun yozgi ta'til boshlanishiga mutlaqo aloqador emas. Ko'pchilik mamlakatlarda ta'til boshlanishi bu sanaga to'g'ri kelmaydi. 1925-yilda Amerikaning San-Fransisko shahriga kelgan Xitoy Xalq Respublikasi bosh konsuli osmonosti yurtidan kelgan yetimlar saqlanayotgan maskanga bordi. Diplomat ular uchun milliy Xitoy bayrami, yoz boshlanishi timsoli bo'lgan Duanuzi yoki ajdoha qayiqlar festivali tashkil qildi. Bu tadbir jahon hamjamiyatiga ma'qul keldi. Balki aynan shu anjuman maxsus bayram kuni belgilanishiga turtki bergandir. Shu kunning o'zida sayyoraning boshqa bir qismida yana bir voqea yuz berdi. Jenevada bolalar muammolari muhokama etilgan xalqaro anjuman o'tkazildi. Для чего мы собираемся со взрослыми накануне и в день Международного дня защиты детей, чтобы... Nima uchun biz kattalar bolalarni himoya qilish kuni arafasida va tantanalarida yig'ilamiz? Og'ir hayotiy muammolar ichida qolgan bolalar sonini kamaytirish uchun. Ular qanday bolalar? Yetimlar, ota-onasi g'amxo'rlik qila olmaydiganlar, nogironlar, alohida ta'lim olishga ehtiyoj sezuvchilar, migrantlar bolalari, kambag'al oilalar farzandlari. Дети мигрантов – это дети из неблагополучных семей. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, Qozog'istonda 5 million kichik fuqaro bor. Shundan 26 ming nafari ota-ona g'amxo'rligidan ayrilgan va yetim bolalar. Shularning mutlaqo ko'p qismi, 80% vasiylar va patronat oilalarda yashaydi. Faqat 5 ming bola davlat muassasalarida tarbiyalanmoqda. Yil sayin bu ko'rsatkich kamayib boryapti. O'tgan 5 yil ichida zarurat bo'lmagani uchun 50 ta bolalar uyi yopildi yoki qayta tuzildi. Ulardagi tarbiyalanuvchilar oilalarga olindi. Davlat esa buning uchun barcha imkoniyatlarni yaratib beryapti. Ming kvadrat metrdan ziyod foydali maydon, o'z texnoparki, ilm shahri, hunarmatlar shaharchasi va chempionlar ligasi bor. 2011-yilda poytaxtda bunyod etilgan o'quvchilar saroyi me'morlik mo'jizasi deb hisoblanadi. Ammo muhimi bu emas. Muhimi bir nuqtada minglab qobiliyati bola to'plandi. Bu yerda ular fan, sport va amaliy san'atlar bilan shug'ullanadi. Ayni shu maskanda dastlabki muvaffaqiyatlarga erishadi. Hayotda qaysi yo'ldan borishini tanlaydi. Har bir bolaning o'z yo'li bor. Kattalar esa unga bu borada yordam beradi xolos. Например, к нам посещают в неделю где-то около 10 тысяч детей. Из них более 6 тысяч детей занимаются бесплатно, то есть бюджетно. Дарьохымызге хафтасыге 10 000 нафар бола катнайды. Шулардың 6 000 дан зияды үчін катнаулар бюджет сабыдан тәшкіл қылинген. Оғыл-қызлар бепул ғұрухларда шығылланады. Оларге көп болады айлалар, етімлер, кәм тәмілленген айлалардан болгенлер. Шүніңдек имкониеті чекленген болалар қабыл қылынады. Инклюзив тәлімге көрі 170 нафар бола шығылланады. Шүніңдек пүлі to'garaklar ham bor. Ular xususiy kurslardan ancha arzon, 5-10 ming tanga. Bir necha yillardan buyon bu ko'rsatkich o'zgarmay kelyapti. Не очень так дорого, начиная от 5 до 10 тысяч. Это примерно у нас было утверждено несколько лет тому назад, и так и стоило. Примерно в таком балансе мы делаем. Shu kunlarda o'quvchilar saroyida 125 ta to'garak ishlab turibdi. Har bir bola o'zi istagan mashg'ulot bilan shug'ullana oladi. Для чего нужно? Во-первых, для развития того... Bularning hammasi birinchidan bola juda yaxshi eplayotgan narsani rivojlantirish uchun muhim. Masalan, kuylarni yaxshi ajrata oladi yoki qo'shiq kuylaydi deylik. Qo'shimcha ta'lim berish zarur. Vokal to'garagiga yoki musiqa ta'lim berish kerak. Ikkinchidan bolada qandaydir kamchilik bor. Masalan, jismonan yaxshi rivojlanmagan. Ota-onasi buni sezadi va uni sport yo'nalishiga topshiradi. Deylik, umurtqa pog'onasida biror muammo bo'lsa, suzish to'garagiga berish kerak. Shunga o'xshash holatlar. Shu bilan birga, mening fikrimcha, qo'shimcha ta'lim jarayoni bola qobiliyatlarini aniqlashda, rivojlantirishda ham katta o'rin tutadi. Talantov
огромную роль играет. Zamonaviy maktablar, bolalar bog'chalari, sport uskunalari va bolalar maydonchalari. Mustaqillik yillarida mamlakatda Qozog'istonning yosh fuqarolari uchun minglab obyektlar qad rostladi. Suveren respublika imzolagan birinchi xalqaro hujjatlardan biri ham ularning huquqlarini himoya qilishga qaratilgandi. 1994-yilda Qozog'iston BMTning bolalar huquqlari to'g'risidagi konvensiyasiga qo'shildi. O'shandan buyon bolalar huquqlarini himoya qilishga mo'ljallangan 15 ta xalqaro hujjat ratifikatsiya qilindi. У меня такое двойственное отношение к этому дню. Я думаю, что все-таки защищать детей надо. Менда бу кунга нисбатан зиддиятли муносабат шакллангган. Менимча болаларни йилига бир кун эмас, 365 кун давомида ҳимоя қилиш зарур. Балки бу кун бизга муаммо мавжудлиги, уни ҳал этиш муҳимлигини эслатиш учун керакдир. Зеро ушбу санада болалар қандай аҳволда яшаётганда фикр юритамиз. В нашей стране. Вот. У меня есть это диплом. Bu diplom 2 yil avval biz Moskvada bo'lib o'tgan Yevropa chempionatida ishtirok etgandik. Ikkita birinchi o'rinni egalladik. Bu esa yakkaxon chiqishim uchun olingan dastlabki diplom. Это мой диплом за первое сольное выступление. Tomiris 4 yoshidan beri raqs bilan shug'ullanadi. Show balet tarkibida dastlabki xorijiy safarlarga chiqib ulgurdi. Ko'p vaqtini dugonalari bilan birga o'tkazadi. Shug'ullanadi, tanlovlarda ishtirok etadi va g'alaba qozonadi. Uning xonasiga sig'may qolgan mukofotlardan iborat shaxsiy kolleksiyasi esa buni tasdiqlaydi. Ammo qiz kelajagini raqs bilan ham, fortepiano bilan ham bog'lash niyatida emas. Ну, когда я вырасту, я хотела бы стать стоматологом. Katta bo'lganimda stomatolog bo'lishni orzu qilaman. Oilamiz an'analarini davom ettirmoqchiman, chunki bizda hamma shifokor, hammasi stomatolog. Onam vrach, avval stomatolog edi. Otam ham, akam ham tish shifokori. Врачом. Была стоматологом ещё. Мой папа тоже стоматолог, брат стоматолог. Qandaydir yangi sohalarda o'z kuchini sinab ko'rish, shu vaqtgacha yeta olmagan dovonlarni zabt etish. Bugungi bolalar bunday yutuqlarga erisha oladi. Ular hayotini yanada mazmunli voqealar bilan boyitish, qiziqarliroq qilish xususida esa ota-onalar bosh qotiradi. Chunki farzandlar o'zlarini qanchalik himoyalangan his qilishi ularga bog'liq. Называется День защиты детей. Обычно мы идем в парк, едим мороженое, газировка, что угодно. Взрослые ничего не отказывают ребенку. 1 июня для меня это праздник, который создали в честь защиты детей. 1 iyun kuni men uchun bolalarni himoya qilish kuni. Uni kattalar o'z bolalarini erkalata olish, parklarga birga borish, birgalikda biror yemak tanovul qilish uchun o'ylab topishgan bo'lsa kerak. Куда-нибудь в парк съесть с ними вкусняшки. Shundaymi yoki yo'q, har qalay ushbu bayram kelishini mamlakatimizdagi millionlab bola sabrsizlik bilan kutadi. Bunday bayram yo'q bo'lgan taqdirda uni o'ylab topish albatta zarur bo'lardi.